O'zbekistonda metan zapravkalarga qo'yilgan cheklov nechanchi sanadan, ya'ni qachondan boshlanishi e'lon qilindi. Barcha fuqarolar tezda videoni o'tkazib yubormasdan xabardor bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Tezkor va dolzarb yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 50 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat qiling. O'zbekistonda havo harorati pastlashi sababli metan zapravkalar faoliyatiga vaqtincha cheklovlar kiritildi. Bu haqida Energetika vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, havo haroratining keskin pastlashi sababli tabiiy gazga bo'lgan talab oshgani bois ayrim hududlarda quvurlarda gaz bosimining pastlashi kuzatilmoqda. Aholi xonadonlari yoki tibbiyot va ta'lim muassasalarini birinchi navbatda tabiiy gaz bilan ta'minlash ustuvor vazifa hisoblanadi. Shu sababli avtomobillarga gaz to'ldirish, kompressor shoxobchalari, metan zapravkalar faoliyatiga vaqtincha cheklovlar kiritildi. Bu chora faqat sovuq kunlarda aholi uchun barqaror ta'minotni ta'minlashga qaratilgan bo'lib, vaziyat barqarorlashishi bilan cheklovlar bekor qilinadi, deyiladi ma'lumotda. Hududdagi vaziyatga qarab qo'shimcha ma'lumotlar taqdim etilishini ma'lum qilamiz. Shu bilan birga aholi ehtiyojlarini ta'minlash maqsadida ijtimoiy soha obyektlariga xizmat ko'rsatish hamda jamoat transport vositalari uchun gaz ta'minoti cheklovlarsiz barqaror tarzda ta'minlanadi. Ushbu yo'nalishlarda faoliyat yuritadigan transport vositalarining uzluksiz ishlashi aholiga ko'rsatiladigan xizmatlar sifatini saqlab qolishda muhim ahamiyat kasb etadi. 11 dekabr kuni O'zbekistonda metan zapravkalarga vaqtincha cheklov kiritilgandi. 12 dekabr kuni Hudud gaz poytaxt gaz ta'minoti filiali jamoat transportlariga uzluksiz harakatlanishini ta'minlash maqsadida 21 ta zapravkada tungi vaqtlarda ham ish faoliyatini davom ettirishi va jamoat transportlarini yoqilg'i bilan ta'minlashini ma'lum qilgan edi, deyiladi ma'lumotda. Azizlar, videoroliklarimiz keng tarqalib, barchaga e'tiborishligi uchun like bosib qo'yishni unutmang.